Vay, assalamu alaykum. Assalamu alaykum, kenayiz. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Akam uydami? Ha, uydami. Ha, uydami. Siz yashagan hovlilarga bora olmayman onajon. Borsam yayrab borligizday kira olmayman onajon. Siz baxsh etgan bu bag'rimning bag'riga toshlar sindi. U toshlarga boshim urib yora olmayman onajon. U toshlarga boshim urib yora olmayman onajon. Onajonim mehribonim, jannatlarga yetdingizmi bu bevafo dunyolarga? Ey, meni tashlab ketdingizmi? Feruza, nimaga o'tiribsan? Choypon qo'ymaysanmi? Ko'rpacha solmaysanmi? Men xizmatkor emasman. Menga qarang, onangiz borida onam onam dedingiz, endi singlim deysiz. Qachongacha men sizlarga cho'rilik qilaman? Axir singlim-ku. Voy, singlingiz bo'lsa men nima qilay? Uylarga endi menga boradigan yo'llar yo'q. Bir ko'rpacha dusha shuncha yupqadu yupqalashib ketdim yo, bilolmayman onajon. Onajonim mehribonim, jannatlarga yetdingizmi bu bevafo meni tashlab ketdingizmi? Agar topolmayman onajon. Onajonim mehribonim, jannatlarga yetdingizmi bu bevafo dunyolarga? Ey, meni tashlab ketdingizmi? Ko'ray deb borsam agar topolmayman